Alloh mana shunday zot, osmondagi Alloh mana shunday qilishligidan sizlar omondamisizlar? Mana bu oyat Alloh subhanahu va taoloning osmonda degan ochiq oyat bu. Amintum man fis sama, osmondagi zot Alloh degani. Bu ham dalillar, bunga ulamolar mingdan ziyod dalil keltirishadi. Mingdan ziyod. Alloh taolo osmonda deganligiga mingdan ziyod bittasi mana shu. Juda ham ochiq, sarih. Amintum man fis sama, osmondagi zot deyapti. Demak, İmam Buxoriy Alloh subhanahu taoloni ga nisbatan Alloh qayerda degan savolni berishlik joiz deb biladi. Va shu savolga javoban Alloh osmonda deb javob berishlikni ham joiz deb bilyapti. Ash'arilar va Maturidiylar bo'lsa-chi, Alloh qayerda degan savol berib bo'lmaydi Allohga nisbatan deydi. Bizning aqidamizda Alloh subhanahu va taolo barcha osmonlarning tepasida. Shuning uchun uning sifatlaridan biri oliy. Har bir narsaning tepasida jalla va g'ala. Shuning uchun biz aytamiz, jalla va g'ala, u ulug' va oliy zot. Alloh taolaning zoti oliy. Qadari bilan ham, qahri bilan ham oliy zot. Alloh bandalarining tepasidan hukmini o'tkazuvchi. Alloh taolo oliy va buyuk zotdir. So'ngra arshga ko'tarildi. Makonda ham ulug', oliy bo'lgan zot. Shu savol bo'yicha Imom Qurtubiyda zo'r tafsir bor ekan. Rozi bo'lsanglar o'qib qo'ysam, zaps ketayotgan bo'lsa. Shu zapisni kesib olamizda, shunaqa savol berganlarga shu ma'noni qaqasak bo'ladi. Qurtubiyning tafsirini qarang, ajoyib taqdir aytgan ekanlar. Qarang, a'udu billahi minash shaytonir rojim. Amintum man fis sama'i ay yakhsifa bikumul arda fa idha hiya tamur. Qawluhu ta'ala. Amintum man fis sama'i ay yakhsifa bikumul arda fa idha hiya tamur. Deb tafsir ketdi. Qala Ibn Abbas. İbn Abbas radıyallahu anhu'dan keltiriyaptılar. İbn Abbas aytgan ekanlarki, "A amintum azabu man fis sama'i in asaytumuhu." İbn Abbas aytgan ekanlarki, "A amintum man fis sama" degani, "A amintum azabu man fis sama." Osmondagi zotdan omondamisizlar degani, azobi osmonda bo'lgan zotdan omondamisizlar. Agar isyon qiladigan bo'lsanglar, azobi osmondan keladigan savol degan ma'noni aytgan ekanlar. Va qila, yana shunaqa tafsir bor. Taqdiruhu a amintum man fis sama. A amintum man fis sama, osmondagi zotdan omondamisizlar degan oyatni taqdirida qudratuhu man fis sama va sultonuhu man fis sama va arshuhu man fis sama va mamlakatuhu man fis sama. Ya'ni qudrati osmonda bo'lgan zot, saltanati osmonda bo'lgan zot, arshi osmonda bo'lgan zot, mamlakati osmonda bo'lgan zot degan taqdiri bor. Amintum man fis sama deganini Alloh zoti osmonda degani emas ekan. Azobi osmondan keladigan, saltanati osmonda bo'lgan, qudrati, arshi, mamlakati osmonda bo'lgan zot deyilgan ekan. Va hussas sama, nimaga osmon maxsus osmon zikr qilindi desa, va in amma mulkuhu, zotan Allohning mulki butun olamlarni qamrab oladi, nimaga osmonni xoslandi desa, tanbihan, tanbih uchun xoslandi, ala anna ila allazi tanfuzu qudratuhu fis sama la min man yu'azzimunahu fil ard. Odatda Qur'on nozil bo'lar ekan, mushriklar yerdagi butlarni ulug'lashardi. Ana shularni yerdagi birorta butlariga bu qudrat, sulton, azob, saltanat, mamlakat xos emasligini bildirish uchun ataylab Alloh taolo osmonni xoslagan ekan. Biz Alloh osmonda deganimizda osmonning mulki jiya egami, yerni mulki kimniki degan savolga o'rin yo'q demoqchi. Aytayaptiki, butun borliqni mulki qamrab olgan taqdirda ham Alloh taolo mushriklarga yerdagi ibodat qilayotgan, ular ulug'layotgan narsalarga hech narsa tegishli emas. Osmonlarni egasi bo'lgan zotga tegishli degan gapni tanbih uchun keltirgan osmonni deydi. Va qila, yana bitta tafsir. Huwa isharatun ilal malaika. A amintum man fis samadagi mandan murod malaika degan ham bor ekan tafsirda. Ha, azob malaikalari osmonda bo'lgan azob maloikalardan omonda masalan. Yana bitta bor ekan tafsir va qila.
ila Cibril ve huvel melek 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 el muvekkel bil azab. Cebrail nazarda tutulgan amintum men fis semadan Osmandagi zotdan murad Cebrail nazarda tutulgan nimaga desa çünkü u azap uchun vakil qilingan farishta deyilgan ekan. Qultu Qurtubi aytibdilar. Men aytaman. Yuhtamalu an yakuna al ma'na amintum خَالِقُ مَنْ فِي السَّمَاءَ اَيْ يَخْسِفَ بِكُمُ الْأَرْضِ كَمَا خَسَفَهَا بِقَارُونَ İhtimal, ayetinin manası bunda bir şey mümkün. Kurtubi ayet yaptılar. اَأَمِنْتُمْ amanda mısınız? خَالِقُ مَنْ فِي السَّمَاءَ Osmandaki narsalarını yaratucu zottan. Osmandaki hemen narsalarını yaratucu zottan. Mendan murad buddagi akılıge işletiladi. Farişteler, osmondagi cinler, osmondagi barcha varlık mavcudatlarını yaratken, yaratuvchi zotdan omonda misiler? Deyapti. Buddagi közlegen murad, ayetten közlengen murad dostlar. Allah osmonda degen mananı uğraşmaz. Belki müşriklerini korkutish. Müşriklerini korkutuş için Allah kayırda degen soru gelmez. Azabı osmondan kere degen zattan korkmayızlar mı degen mana doğru düşerdi. Mesela sen korkmuyorsan mı deseyiz ne neden? Allah osmonda dese ya bileme Allah osmonda degen deydi. Korkuş manası yok alıp baladı. Allah Teala korkuşka büyürüyor. Onda mısınlar korkmayızlar mı? Ne neden korkuş gerek? Mülki azabı osmondan keladigan zotdan degan ma'noni tafsirini keltiryaptilar. Alloh taolo osmondagi borliqni yaratgan zot. U sizlarni yerga yuttirib yuborishidan qo'rqmaysizlarmi? Xuddi Qorunni yerga yutqizib yuborganidek degan deyaptilar tafsirida. Fa ida hiya tamur ay tazhab va taji. Bas u Tamur, yamur, mur bu yürüş. Yani ketiş, keliş manasıdır. Vel mur al iztirab. Yani silkiniş, titreş. Bir zihabi vel meci. Yani barıp keliş. Misal için deyelik bir yer kımıllese bunu kayıtçı var deyip koyuyoruz. Keçişi var, kayıtçı var. Bunda yer şuna kımıllaydı, barıp keledi. Şuna hangi iztirab götüşü barıp kelişliğinden korkmuyorlar mı? Deyip şairli matnanı keltirgen ekeller. Mur hakkında. Kale al-muhakkikun. Muhakkik bitti. Ahl-i sünne vel cema'ani mutezilelerge, mücessimelerge karşı bugün ulamalar nazar tutar. Adatta Kurtubi muhakkikun degende aş'ari ve bakillanilerini nazar tutar. Hop. Muhakkikler ne degen eken? Amintum men fevkosseme ke kavlihi fasihu fil ard ey fevkoha la bil mesa la bil mumasati ve tahayyuz lakin bil kahri ve tedbir yani men fis semadege fi uzu Arap lügatı da anakanı bildirir zarf zarf degeni içkeri de dehaltı fil mescid olsa mescidini içige kırdım bolade içige fi degeni demek men fis semadege fis semanı manası Osmanlı içideki zat bu kaladı. Doğrudan doğru manu udalyonlu akavut var ki udalyonlu akıl. Aklı udalit bugen böyle. Bu eğer doğrudan doğru manu Allah deyip aladigen bu ise onda fiiliyen doğrudan doğru alış gerek. Fi degeni içide degeni. Menfis seme bu ise Osmanlı içideki zat bu kaladı. Şunu tafsir kayeti yaptı ki içi demez bu manada yaptı. Demek ki üstüde degen mananı veremiz. Üstüde gelmeyen Hud fasihu fil ard. Yeryüzü de yer içi de sayır kılınlar. Dese fiini işletken. Ay fevkaha. Yer üstüde de gene şu. Yeryüzü de gene. Hop. Yani tegip durgen, tahayyüz, çekere manası Allah subhanahu ta'ala'ya nispeten işletilmeydi. Belki bil kahri ve tedbir. Allah ta'ala kahri ve tedbiri bilen başkarıp durgen Osmanlı'nın üstüden keledigen azab, farişte, memleket, sultanlıktan korkmayızlar mı degen manası. Vakile, mânâhu amintum men alessemâ.
manası osmonni ustidagi zotdan omonda misizlar? Kaqavlihi ta'ala va la usallibannakum fi juzu'in nakhl ay alayha. Xuddi Fir'avn sehrgarlarni sizlarni xurmoning shoxlariga osaman degan. Shoxlariga deganda fi'ni ishlatgan. Fi juzu'in nakhl. Fi ichkariydi. Bu yerda ham ala juzu'in nakhl bo'ladi. Ya'ni xurmoni ustiga osaman. Fissama bo'lsa ala sama ma'nosida degan ekanlar. Xo'p. Ma'nahu annahu mudiruha va malikuha kama yuqal fulanun ala al-iraq wal hijaz ay valiha va amiruha. Fissama osmonni ustidagi zot deyilganda u zoti bilan osmonni usti o'tirib degan ma'nosi emas. Iroq va Hijozning ustida o'tiribdi falonchi desa, o'shani mulki degani. Masalan, hozirgi kunda Saudiya Arabistoni ustida kim? Muhammad ibn Salmon. Qanaq ustida o'tiradi? Biz bilan birga yuribdi yer yuzida u. Ustida o'tiribdi degani mulki shuniki degani. Ha? Ma'nosi nima deyapti? Ma'nahu annahu mudiruha, idora qiladi. Osmonlarni ham idora qiluvchi zot Alloh. Malikuha, uni mulki, podshohligi ham Allohga oid. Xuddi Iroq bilan Hijozni ustida falonchi o'tiribdi desa, falonchiga oid, uni ustida falonchi bor desa, uni mudiri, idora qiluvchisi, uni podshohligini olganligi ma'nosi ishlatiladi. Wal akhbaru fi hadha al-bab kathiratun sahihatun muntashira. Xuddi shu ma'noda Allohni osmonda deganlarga qarshi raddiya, sahih raddiyalar keng tarqalgan, juda ko'p Alloh subhanahu va taoloning oliyligiga, ulu ma'nosiga dalolat qiladi. Osmondaligiga emas. La yadfahu illa mulhid aw jahilun mu'anid. Buni daf qiladigan, buni inkor qiladigan yoki mulhid, kofir, murtad, ateist inkor qiladi buni yoki johil qaysar. U paytda johil qaysar deb yozilgan ekan, hozir Udalyonni akkaunti yozilyapti. والمراد بها توقيره وتنزيهه عن السفلي والتحت. Demak, fi sama deyishdan ko'zlangan murod nima edi o'zi desa, Allohni ulug'lash. Uni past yerda degan narsalardan poklash. Wa wasafahu wa wasfuhu bil uluwi wal azamati la bil amakini wal jihadi wal hudud. Bundan Allohni vasf qilishlikdan ulu ma'nosi ifoda qilinadi. Ulug'lik ma'nosi ifoda qiladi. Makon, jihat, hudud, chegaralar ifoda qilinmaydi, iroda qilinmaydi. Li'annaha sifatul ajsam. Chunki makon, jihat va chegaralar bu jismlarning sifatlari. Alloh taolo jism emas-ki. Va innama ترفعوا الأيدي بالدعاء إلى السماء لأن السماء مهبة الوحي ومنزل القطر ومحل القدس معدن المطهرين من الملائكة وإليها ترفع أعمال العباد. لما يجي يقول مزنا أسمان كتر أمز بمجان جواب بالكتير يبتلع الله أسمان دمه أسمان كتر سيدنسي ألبتا قلنا أسمان كتر نشتن كزلن جال مخزاد چونك أسمان vahiy mahbati, ya'ni vahiy nozil bo'lgan joy. Hubut tushish degani. Nuzul ma'nosida. Vahiy nozil bo'lgan joy. Yomg'ir quyiladigan joy. Ya'ni muqaddaslik makoni. Osmon ulug'lik, muqaddas, qudusiyat makoni. Ma'danal mutahhirina minal malaika. Ya'ni farishtalardan iborat bo'lgan pokiza mahluqotlarning manzili. Ya'ni ma'dan bu aslida xazinasi, xazina joyi. Va ilayha, va yana osmonga bizning amallarimiz, bandaning amallari ko'tariladi. Va fawqaha arshuhu va jannatuhu. Va o'sha osmonda Allohning arshi bor, Allohning jannati bor. Kama ja'alallohu al-ka'bata qiblatan lid-du'a was-salah. Xuddi Alloh taolo Ka'bani, Ka'bani namoz o'qiguvchilarning duo qiluvchilarning Ka'basi qilib qo'ygandek, duo qiluvchilarni ham
Kol ko'tarib osmonga qo'l ko'tarishi osmonni qiblasi qilib turgan. Wa li annahu khalaqal amkinata. Chunki Alloh makonni o'zi yaratgan. Va huwa g'ayru muhtajin ilayha. Alloh taolo makonga muhtoj emas-ki. Va kana fi azalihi qabla khalqil makan va zaman. Alloh taolo azali qadimdan, ya'ni qadim emas, azaliyatdan makon va zamonni yaratmasdan oldin ham bo'lgan edi. Vala makan lahu vala zaman. Alloh taologa makon va zamon yo'q edi. Va huval an ala ma alayhi kan. Alloh taolo hozir ham o'sha holda turibdi. Ya'ni unga makon bo'lgandan keyin makon muhtojligi yo'q. Makon bo'lmaganda qanday bo'lsa o'shanda. Endi davomida qiroatda aytibdilar. Va qaraa Qumbul an İbni Kesir, Qumbul qorilardan İbni Kesir'den rivayet edilir. İbni Kesir qori bu. Qori İbni Kesir'den rivayet yaptı ki, Nuşur ve amintum. Amintum mu onnige, alifin onnige, ve bu lan okurken eken. Bi kalbil hamzatil ula ve van ve tahfife saniye. İkincisini yengil hamza kıyam. Abilen ne farkı var? Ve amintum bu lan. Ve amintum. Ve amintum mes. Ve amintum تخفيف بلان أعنى أقلال وقرأ الكوفيون والبصريون وأهل الشام سوى أبي عمر وهشام بالتخفيف في الحمزتين إكلا حمزانية آمين تمدو أخيال لهم بركة يوشق قلت وخفف الباقون وقد تقدم جميعه بلارد باتجس أول ده أتكال قرطبين تفسير آمين تمدى الله عثمان ده بأيت يتكال غدن لا إلمي أساسك سيام مجان Alloh osmonda deb, zoti bilan osmonda deb aytayotgan odamlar Alloh zoti bilan osmonda degan biror dona sahih hadis rivoyat keltira olishmaydi, na salafdan, na xalafdan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Davom etib turaveramiz. Tabarakalloh. Alloh razı bo'lsin.